Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mening yurtim iPad telekanalida tomosha qilayotganingiz yana besh ketdim shousi. Biz bugun O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlar tashkil etilganligining 31 yilligi munosabati bilan Qurolli Kuchlar Markaziy Ashro Raqs ansamblining bir guruh ijodkorlarini ishtirok sifatida taklif etganmiz. Ular bilan sizni tanishtiraman. Ne'matjon Boydedayev. Dildora Muhammedova. Hamda Anvarjon Tojahmedov. Assalomu alaykum. Bayramlar muborak bo'lsin. Rahmat, o'zingizga muborak bo'lsin. Qaray, yaxshi o'tgan bayram tadbirlari. Zo'r, zo'r, zo'r aka. Zo'r bo'lsin va yil davomida doim yurtdoshlarimizni, harbiylarimizni, ustozlarimizni xursand qilib yuraveringlar. Ha, boshladik. Birinchi shartimiz davomi bor va bunda biz qo'shiqni to'xtagan joydan davom ettirishimiz kerak. Boshlaymiz. Ne'matjon Boydedayev, marhamat. Marhamat, eshitamiz. O'zbek degan noming bor, g'ururing bor, oring bor. Beshigingda tumar is. Har uyda bobring bor. Besh ketdim, besh. Har uyda bobring bor. O'zbek degan noming bor, g'ururing bor, oring bor. Beshigingda tumar is. Har uyda bobring bor. Hozir sizga eshitiradigan qo'shig'imiz ijrochilari siz bilan hamkasb, siz faoliyat olib boradigan ansamblda ular ham ishlashadi. Sharq guruhidan Vatan bayrog'i. Tinglaymiz va davom ettiramiz. Ketdik. Azizim, sen haqdan yana ne deyim? Bulbullar qoldirsin yashil bog'ingda. Kelajak avlod bizlardan keyin. Vaqtingiz ketyapti. 5. Kelajak avlod bizlardan keyin. Xilpiratib tursin xur bayrog'ingni. To'r balga ega bo'ldingiz. Afarin. Xilpiratib tursin xur bayrog'ingni. Dilara xon, afarin, marhamat. Sizga Ravshan Sobirovning Askar qo'shig'idan qo'yib beramiz. Ketdik. Uni bosgan bog'ingni saqlashingdan. Ruhların şad eylegin sen. Beş gettim. Cenab-ı ruhların şad eylegin sen. Ahmet. Selamat. Bir inşaatımız neticeleri göre yigitlerimiz 5 baldan dediler. Ahan ise 4 bal geyge buldular. Devam etmemiz. Cim cim cim. Hazır biz aynen şu şart getirgenimiz. Demek sizin aktörlük kabiliyetinizi sınav görmemiz. İştirakçılarımız çıkandan ki yollardaki rakiblerim bana aldım gekelip röykattaki 10 ta sözünü çıraylı kılıp çüntürü bir şartı hazır ne maçan sizin bu tamam gem. Dildara halin ise ben yanım yetek istemem. Sallandı. S harfinden başlayan sözler. Hayal mısınız? Hayalım. Siz çi? Siz yaxshi aktrisasiz, seriallarda ham mana chiqib, hammani qoyil qoldiryapsiz. O'ylaymanki, chiroyli tushuntirib berasiz. Faqat pishirlab ham aytib qo'ymang, xo'p? Va biz boshladik. Birinchi so'zimiz. Soch. Soch. Qarang-qarang. Sarib. Bu joylarimizda bo'lardi. Sandib. Sandib. Sumalak. Sumalak. Sichqon, sichqon, gapiryapsiz, gapirmang. O'tiramiz. Stul. Futbol o'ynaymiz. Bu stadion, stadion. Samolyot, samolyot. Soat, soat. Tong, tong, yesa tong. Shahar, shahar. Gayrı. Barcha sözlerimizi doğru topdingiz. 10 bal. Yaşayın. Bundan daha fazla yapmayın. Gelin bakalım. Sizge G harfiden 10 ta söz. Tayyor musunuz? Ketdik, boshladik. Davlat ramzi. Yer. Meva. Gilof. Gilof.
Hadi gaz, gaz. Gaz, gugur, gugur. Gugur. Anlarca sevim istemol kıladigen. Hamburger. Özbekçe farksız, Özbekçe. Gumma. Gumma. Şakalok. Gudak. Gudak. Gazeta. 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 Golf, yaşay. Gol, gol. Top, zar. Gugur taktik, nima yo'nalishi? Gugur taktik, olov. Alanga. Nima alangaga aylanadi? Gugur taktikimizdan oldin nima yoqamiz? Gulxan. Yo'q. Mashinaga, avtomobilga, benzin quyamiz yoki gaz? Gaz. Gul. Gul, yaşay. Nechta xato qildim deb o'ylaysiz? Mancha 11tadan 12tasini topardim-ku. Yashang, hammasiga to'g'ri javob berdingiz. Oferin. Rahmat. Che harfidan. Voy. Boshlaymiz-a? Boshlandi. Bir qiynaylik, ketdik. Chimin. O, qana ko'rsatib berdingiz sizlar bittada. Choqadi. Choy. Choy nayti? Choy nay. Nima bu? Rahmalek. Rahmalek. Çay. Ovkat, tamam. Çilek çile tüküp taşıyınız içine. Üçvara. Üçvara. Çumçuk. Çumçuk. Çay. Çay. Karayın yutalım kip kipsi. Çay. Kengisi. Çakalok. Yok, vay. Çana. Sudra bok kez yaptıra. Keserge kez yaptıra, sen yok hatke. Çamadan. Çamadan. Çöntek. Hayvan nomu, hayvan. Bırakın. Çoçka. Çoçka, bak ahir gitsi bu. Çögürme. Çögürme. Hozirgi shartimiz qo'shiqni top deb nomlanadi va biz sizga qo'shiq she'rini taqdim etamiz. Siz bu qaysi qo'shiqning ekanligini topasiz. Ne'matjon Boydedayevdan boshlaymiz. Marhamat, chiqing. Tayyormisiz? Tayyorman. O'ngdan, chapdan, tepadan, pastdan 1 2 3 4 aprikot. Ushlading, bo'g'ding, belidan tortding. Jahongir Fozilxonov. Chempion tanonasi 5 balga ega bo'ldingiz. O'zbekiston polvonlari, yurtim mard o'g'lonlari, kuylaganda bojalar, raqsga tushsin polvonlar. O'ndan chapdan tepadan pastdan 1 2 3 4 aperkot. Ushading, bog'ding, belidan torting, bazarli bombali boy. 237 kiloli olimpiya rekordingda Ruslanjon. Hasanboy, Do'smatov, Fazliddin, G'oyibnazarov, Shahobiddin, Zoirov. O'zbekiston! Ruslan Nuriddinov, Shahram Xiyosov. O'zbekiston. Besh ketdim, yashang. Dildora xonim. Ko'kda xilpilar mag'rur, O'zbekiston bayrog'i, dillarga solar g'urur O'zbekiston bayrog'i. Marat Hakimov. Marat Hakimov? Yo'q. O'zbekiston bayrog'i. Estrada xonandasi bu, zamonaviy estrada hit qo'shiqlar muallifi. Ha, u yigit haqida aslida ma'lumot beraman. Aktrisaga uylangan. Shohruxxonmi? Ha, Shohruxxon 3 balga ega bo'ldingiz. Ko'kda xilpirar, mag'rur O'zbekiston bayrog'i, dillarga solar g'urur O'zbekiston bayrog'i. O'zbekiston bayrog'i. Rahmat. Rahmat. Diqqat qiling. Beshigimsan, allalar aytgan. Eshigimsan, kuzatib, kutgan. Har bahordan avaylab aslab, erkalatib, kaftida tutgan. Kaftida tutgan. Qaysi qo'shiq bu? Vatanim meni, Ozodbek Nazarbek. Yashang! 5 ball. Shu bir yantoqchalik bo'lmasam, bolam dema vatanim meni.
Eşigim sen allalar aytgan, eşigim sen kuzatıp kutgan, eşigim sen allalar aytgan. Ushbu shartimiz natijalariga ko'ra yigitlarimiz 5 balldan, Dildora xon singlimiz esa 3 balga ega bo'ldi. Tabriklaymiz. Davom etamiz. Biz 4-chi shartga, eshitmayman shartga yetib keldik. Ko'rib turayotganingizdek, allaqachon Ne'matjon mana quloqlarda quloqchin va ularga musiqa qo'yib berilgan. Biz gapimizni eshitmayaptilar, to'g'rimi? Eshityapsan? Eshityapsan? Hadi, zo'rmi? Eshityaptilar. Demak, biz ularga 10 ta so'z taqdim etamiz. Mavzuyimiz qizlarning ismlari. Baland ovozda aytasizlar, ular esa topadilar. Marhamat. Lola. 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 Aziza. Aziza. Zamira. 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 Gulnora. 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 Ya Gulnora ekan. Gulnora. Xumora. Xumora. Nozima. Nozima. Malika. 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 Saida. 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 Nigora. Nigora. Hilola. Nigora. Nigora. Ozoda. Ozoda. Xotin. Barcha so'zlarni to'g'ri topdingiz. Tabriklaymiz. Rahmat. Hozir biz Zildora Muhammedovaga 10 ta o'g'il bolalar ismlarini aytamiz. Yigitlarning ismlari. Ketdik. Sanjar. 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 Sardor. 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 Azizbek. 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 Temur. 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 Alisher. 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 Ulug'bek. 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 Babur. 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 Davron. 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 Ay, yaxshi eshitilyapti. Bunyod. Bunyod. Murod. Bunyod. Savodagi Bunyod. Bunyod. Ravshan. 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 Bo'ldi. 10 ball egasiga aylandingiz. Molodets. Anvarjon Tojiahmedov uchun biz 10 nafar buyuk bobo kalonlarimizning, buyuk ajdodlarimizning ismlarini taqdim etyapmiz. Qani ko'ramiz, nechtasini to'g'ri anglab, tushunib aytib beradilar. Boshladik. Amir Temur. Amir Temur. Ay yorasa. Mirzo Ulug'bek. Mirzo Ulug'bek. Ay yorasa. Alisher Navoiy. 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 Bobur. Bobur. Mangu berdi. Mangu berdi. Mangu berdi. Ibn Sino. Ibn Sino. Ibn Sino. Ibn Sino. Ibn Sino. Beruni. Beruni. Behbudi. Akbar. Behbudi. Behbudi. Avloni. Abdullah Avloni. Avloni. Yassavi. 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 Bo'ldi, Armanjon tugadi. Siz ham barcha so'zlarni to'g'ri topdingiz. 10 ball. Eng so'nggi shartga yetib keldik. Musiqiy talaffuz har biringizga qo'shiqlardan, musiqa joyidan 5 sekunddan qo'yib beramiz. 5 soniyadan siz bu qaysi qo'shiq ekanligini topishingiz kerak. Yana bitta qo'yib yuboring degan gap o'tmaydi. Ne'matjon ketdi, sizdan boshlaymiz. Birinchi qo'shiq. Arabcha qo'shiq. Ratta taram, ratta taram, ran la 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 la. Ratta taram, Davr guruhi, Astagina. Astagina, Davr guruhi. Astagina, Astagina, etmayorum mana sen Astagina. Astagina, Astagina, etmayorum mana sen Astagina. Etmayorum mana sen devona, o'zimni o'zimga begona. Dilaram, dilaram, siz malika biz g'ulom. G'ulomjon Yoqubov, O'zbekiston xalq artisti. Dilaram, dilaram, siz malika biz g'ulom. Tinglar tilsin, cho'ksimni.
Dilara Nazarxon ulug'im sen vatanim. Afarin, 5 ketdim. Bravo. Vohidjon Soqov. Salom sevgim. Salom sevgim. Yashang. Salom sevgim g'unchasi, ko'nglim merkasi, yuragim nolasi. Sen bilan birga bo'lsam qalbim malikasi. Bir do'stim bor, Usman Navruz. Yashang, 5 ketdim. Barga ega bo'ldingiz. Tabriklayman. Sizga salom. Bu to'g'ri. Kesik. Ikki duetdosh yigitlar guruh bu. Benom. Ha, Benom Sarvar va Komil. Adashdimmi? Senga balki ko'ngil berib adashdimmi? Ayıp dur senme yok ki bu yüreğimi. Yo sen kutgandek mehr ber olmadım. Nasip Abdullayeva. Aferin. Yaşay! Tanış. Qaysisi? O'zbekiston taronasi edi bu. O'zbekiston. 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 Yurtim mening. Bir olmani yarmisi birisensan bir. Uni bilaman Mustafa. Afarin Mustafa, bir olmani. Bir olmaning yarmisi birisansan biriman. Bir olmaning yarmisi birisansan biriman. Ikki baxtning yulduzi. Kabutar. Jambul, Jambul Muhammedov. Yashang. Wah bu kabutar, niyoki pari, oy yuzi dilbar, buncha chiroyli. Wah bu kabutar, niyoki pari, oy yuzi dilbar, buncha chiroyli. Siz ham to'r balga ega bo'ldingiz. Tabriklaymiz. Rahmat. Bosing aloqa. Rahmat bo'ling. Ketdik. Boshladik. Ketdik. Bojalar Shalola. Yashang, 5 ketdi. Shalolam la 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 la. Qolib ketdi-ku qo'limda lolam. Shalola yana la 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 la. Ayt olmadim dilimdan. Hosila Rahimova. Ko'pkari. Ofarin. Bu qo'shiqni she'r muallifi men aytmoqchi edim. Ko'pchilik balki bilar, balki bilmas. Bu taronani she'ri O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist Mirzabek Xolmedovga tegishli. Davom etamiz. Keyingi qo'shiq. Yalla, yalla, yalla qo'shig'i Farruh Zokirov. Afarin. Malavi. Yalla, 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 yalla.
yonaman. Hoca Ekber. Yok. Kapalmadın mı? Dinleyin mi soru cevabını. Geldi canana, güldü mastana, kuzu ceydana, haylar hayrana, işkım asana. Munisa Rızaeva. Ha, yetmedi mi? Bravo. Gege bo'ldi sizdan. Rahmat. Umumiy ballarni e'lon qilaman. Ne'matjon Boydidayev 34 ball. Nildoraxon Muhammedova 32 ball. Va Anmarjon Tojabedov 32 ball. Bugungi dasturimiz g'olibi Ne'matjon Boydidayev. Barcha ishtirokchilarimizning yana bir bor yaqinda nishonlaganimiz qurolli kuchlarimiz tashkil etilganligining 31 yilligi bilan chin yuragimizdan tabriklaymiz. Sizlarga kuch-quvvat, doim zafarlar, g'alabalar tilab qolamiz hamda My 5 dan esdalik sovg'alarini taqdim etamiz. Marhamat. Bugungi dasturimiz g'olibi Ne'matjon do'stimizga esa hamkorimiz FX Group kompaniyasidan 2 million so'mlik voucher taqdim etiladi. Marhamat. Ne'matjon muborak bo'lsin. Rahmat. Biz ansamblda har doim qizlarimizni hurmat qilamiz. 14 yanvar arafasida bizga ayollarimiz juda ham ko'p sovg'alar berishdi. Biz endi xudo xolasa 8-martga qaytaramiz opajon. Mana shu sizga taqdim etamiz. 8-martda lekin qaytarilmaydi. Mana shu bilan aytib. Haqiqiy o'zbek yigitlariga xos bo'lgan oliy janoblik. Mardlarimiz omon bo'lsin, ayollarimiz ham bizga sog' bo'lishsin. Bo'laringiz uchun tabriklaymiz. Barchaga yana bir bor bayramlar muborak bo'lsin deymiz va mening YouTube telekanalida bayramona kayfiyatda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz.